Yani bu şey sizi derslerce işte borçlu yana kastet. Bize elhamdülillah mezhabı uçlar diye. Çün değil bu nesanen hani bunu. Büyüm hani Allah merhametimle her seferde bu değil. Çiğ yalanı koruyor. Hakikaten hiç kim koşmuyor. Yani işte kazı diye dumala taş kop koyup şu taşı secde kılarak yani. Bize şimdi bir şey özgü yurtlara çıkıp duranız hizmetçiliği diye bize de. Ulanın mezhabını kurmak eden ula geri geçeceğimizden mi özümüze mezhabımızı namaz okuruyor değil mi? Biz özümüz mezhabda okuyoruz. Biz Türk'te mezhab var. Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli. Bunlar da mezhabı geri geçiyoruz. Lekin Şialar bilan bazı fikrlarımız doğru kelmaydi. O'shaning uchun ularga ergashmaymiz. Masalan, ular tahoratda oyog'iga masx tortadi. To'g'ridan to'g'ri tortadi. Yalang'oyoq oyoqqa masx tortadi. Ha, oyog'ini o'ziga. Chunki Qur'onda faqsilu wujuhakum va aydiyakum ilal marafiq vamsahu biru'usikum va arjulikum deb o'qiydi. Boshinglarga masx tortinglar va oyog'inglarga ham masx tortinglar degan ma'noga atf qiladi ular. Bizda ham bu ma'no bor. Biz oyoqqa qachon masx tortamiz? Maqsad bo'lganda masx tortamiz. Lekin arjullakum deb o'qiymiz, boshga masx tortinglar, yuzni yuvgandek, qo'lni yuvgandek oyog'ini ham yuvinglar deb o'qiymiz biz. Ikkala qiroat ham bor-u, masx tortishlik qiroati qachon maqsi kiyilganda. Buni qo'llab-quvvatlovchi hadislar bor. Hadislar orqali maqs oyoqqa masx tortsa bo'ladimi? Bo'ladi. Qachon? Tahorat bilan maqsi kiyilgan bo'lsa, maqsi masx tortishlikka yaraydigan bo'lsa, keyin masx tortiladi. Ma hozir Hanbali mazhabida o'qishar ekan, endi kahramayman, tushunishim bo'yicha. O'shatda ham Imom Azam mazhabida o'qiramiz-da. Ha, masalan, Bomdod namozida qunut bor Shofiylarda. Ular qunutda qo'lini ko'tarib duo qiladi. Biz ularni duosi tugashligini kutamiz. Imom Shofiy bo'lganligi uchun. Duosini biz duo qilib, ularning singari ovoz chiqarib duo qilmaymiz. Biz ularga iqtido qilaveramiz. Faqat ularni duosi paytida jim turamiz. Rukuga esa rukuga ketaveramiz. Haqiqatdan mana shu narsadan ko'rdingiz-ku, o'sha gastinsadan haj yaqinlashgan sari odam ko'payib ketar ekan. Keyin o'sha tosh masalasida shiyalarni, masalan, shiyalar ahli bid'at deyilsa-da, lekin insof qilish kerak. Ba'zilar buni toshga sig'inadi deb noto'g'ri informatsiya tarqatadi. Bular toshga sig'inmaydi. Ularning fiqhida sajda qiladigan joy yer jinsidan bo'lish kerak. Fiqhi shunaqa. Gilamga sajda qilsang sajda bo'lmaydi deydi. Ularni mazhabi bor. Masalan, Ishna Ashariyaning mazhabi Hanafiy mazhabi bilan deyarli bir xil. Fiqhi usullari, masalan, balog'at, fasohat fanlari, mantiq darslari bir xil. Bizdan o'rganadi ko'proq. Qizviyni, masalan, Sakkoki kabi, masalan, Abdul Qodir Jurjoniy kabi katta-katta ulamolar, Hanafiy ulamolar yoki Shofiy ulamolar, lekin mantiq bo'yicha ularning kitoblarini yodlaydi ular. Mantiqi juda kuchli bo'ladi shiyalar. Shiyalarni ba'zisini aytadi, masalan, ularda bir fanni o'qish farzi ayin. Masalan, bir fanga kirishdimi, oxiriga yetkazish kerak ular. 12 yil, 20 yil ma'lum bir kitob tugatgandan keyin unga maqom beradi. Ularda diniy kiyim bor, diniy libos. O'sha libosni kiydirishadi, u falon martabadagi odam. Sal ahli sunna o'zining e'tiqodi, dini, fiqhini tushunmasa, ular bilan bir xonada o'tursa, dovdiratib qo'yadi. Ular Imom Buxoriyni ham, Imom Muslimni ham hadislarini yodlab tashlaydi. Sizning hadisingizdan, bizning sharhimizdan, ya'ni o'rganib, o'zini mavqifini mustahkamlash uchun harakat qiladi. O'shaning uchun tosh masalasi bilib qo'yish kerak. Ular toshni yer jinsidan yasab oladi, sajdani o'shanga qiladi. O'sha ma'nosi bor. Fiqhi shunaqa ularni. Uch mahal o'qiydi va uch mahal deymiz, biz uch mahal deymiz, lekin ikki mahalini ular qo'shib o'qiydi. Jam qilib o'qiydi. Lekin jamoat yo'q ularda. Shuna qo'shilmas degan jamoat. Jamoat yo'q, jamoatga imom ma'sum bo'lish kerak ularni e'tiqodida. Imom Mahdiyni kutishyapti-ku. Tushadi. Chunki ahli baytdan 12 ta imom bor, 11 ta imom paytida ularga iqtido qilib o'qigan. Mabodo jamoat bo'lsa ham takbirni bir ma'sum balog'at yetmagan balani qo'yib qo'yishadi. Turli xil ularning uslublari ko'rinishlar, lekin jamoat asl yo'q ularda. Sizda ham bor aslar? Bor, bor. Samarqandda bor. To'y tepadan chiqib ketishda ham bizda ham bor bo'lsa kerak. Ma'lum o'qiydi. Hina ma raddtu ya rabb al-'ibadi wa antashat ruhi